Lekin Shahzoda unchalik suymaydi kamera. Assalomu alaykum. Bellissimo, perfetto. Dosh qozonlarda sumalak qaynayapti. Asal qizimmi, kelajagini. Rahmatam bo'lishi mumkin, lekin insof garchiligi ham bor bu qizni. Mana Shahzodani o'zi. Keling, yo'q, keling. Shahzoda bu sumalani ham siz tashkil qildingizmi? Ham salon ochilishi, ham Nima bo'ldi? Bo'ldi, qayt kirmayman. Ikkinchi marta kirdim yana svetochni ketdim. Siz endi avvalam bor. Erkaklarimizga Alloh baraka bersin. Ana undan keyin ortgani biz. Chomasa chiqatdan qolmaydilar. O'sha yerdan qolsinlar. Chomasa manikini. Hey, svet yo'q. Shahzoda Muhammedovaning salonida svet. Texnik muammolargami bilmayman yoki Shahlo Bravo kelganigami. Shahzoda Muhammedova qanaqadir salon ochilish qilyapti ekan, lekin Shahzoda unchalik suymaydi kamera, paparatsiyalarni, show biznes shoshuv qilish xohlamaydi. Shuning uchun imkon qadar ana akkuratni olamiz, bekitib ketdik qani. Bu ketiradi yana yer. Bo'ldi. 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 Thank you.
Дамы и господа, уважаемые гости, добрый вечер. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, aziz mehmonlar. Bugun sizlarni barchangizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Eshitilmayapti. Bravo, bravissimo, perfetto. Biz tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Bu uchun shunaqa nomi yoki bir boshqa tarixi bormi o'zi? Avvalambor assalomu alaykum. Hammaga xayrli kech. Mening barcha yaqinlarim, dizayner shogirdlarim, do'stlarim, hamkasblarim hammangizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Navroz bayrami muborak bo'lsin. Bu yerda mana doshqozonlarda sumalak qaynayapti va bu yerda yana ochilish marosimlari qo'shaloq bayram bo'lib ketdi. Savolingiz uchun tashakkur. Bilasizmi, o'zi turmushga chiqqanimda bir kenayim borlar aytgan edilar. Şu homilador bo'lsangiz qizingizni ismini Milana qo'ysangiz kerak, chunki Milanga borishni orzu qilgansiz degan edilar, lekin bunga umuman aloqasi yo'q, chunki turmush o'rtog'im menga ikkita variant bergan edilar. Sofiya ismini qo'yamiz yoki Milana deganlarida men shubhasiz Milana ismini tanlaganman va shu bilan qizimni ismi Milana bo'lib ketdi, lekin oila a'zolarimiz ichida men tarafda Madina deb chaqirishadi. Onamla ayniqsa, lekin qolganlar hamma Milana deb chaqiradi. Endi qarang, bir g'oya bo'ldi, o'zimni nomimga to'y liboslar saloni ochsammikin degan, lekin o'ylab qarasam Shahzoda ismidan ko'ra Milana ismi wedding so'ziga juda ham yarashdi. Shuning uchun va asal qizimni kelajagini qurish maqsadida va bir brendni bir yuksaklikka olib chiqqungacha bir insonni umri ba'zida yetmaydi. Bilasiz, eng mashhur brendlar, omadli bo'lgan, muvaffaqiyatli bo'lgan ko'p loyihalarda yillar kerak bo'ladi. Shuning uchun men kichikligidan mana shu brendni, kichkina brendchani boshlab, to qizim voyaga yetkungacha unga topshiraman degan maqsadda mana shu brendni tashkil etdim. O'ylaymanki, bu meni qizimga kelajakda yoqadi va muvaffaqiyatli bo'ladi. Gaplaringizga qo'shilamiz, ilohim shunday bo'lsin. Ваши аплодисменты, дорогие друзья. Милых и очень красивых дам с прошедшим 8 марта. И, конечно же, отдельно вас. Артист телерохасының ishtirokchisi. Хожа Акбар Розметов. Мархамат. Avvalo hammaga assalomu alaykum. Juda ham xursand bo'ldim. To'g'risi. Rahmat. Bundan-da martabangiz ulug' bo'lsin. Fursatdan foydalanib kelayotgan Navruz bayramingiz bilan hammangizni chin ko'nglimdan tabriklayman. Va biz boshladik. Rahmat. Shorbog'i bola. Sizki Shahzoda opa birdaniga svet kelib ketdi. Har shayni bahir bo'ldi sensizlik talab aramamadim.
Yana bir hafta, menga qarang. 1 2 Zo, rahmat. Menga ham bir qarab qo'yinglar. Sal bor, bizlar. Rahmat, menga. Rahmat. Meeting'i çıkardı. Bana hangi karavan mısın? 4 2 3 Adasiga aytsam, kina boshqa tayana to'y qilamiz. Davay, davay. 20 yilligi nima? Nechidir yilligi endi. Xudoga xolasi. 10 yilligi qilsin. Ha, 10 yilligi bo'lsa bo'ladi. Ha, agar bitta boshqatdan oq qo'yinglik yeb, juda go'zal. Har qanaqa detga mos bor ekan. Hammasi mos. Umid bo'lamanki, kesib bo'ladi 10 yilligi kesib. Yinglar qarang mana. Endi 10 yillik, 20 yilliklar qilganda kelib kiyiladi. Ha, aytsa aytsin. Boshqa yerga tesh iloji yo'q. Bosasiz. Meni ham bilan nima edi? Qasrlarimiz somsalar ishlaydizlar. Agarda kim yig'in qilayotgan bo'lsa, tadbir qilayotgan bo'lsa, shunda uyining oldiga tandirlarini o'rnatib, 10 daqiqada sizga qaynoqqada mashinaga xushbo'y somsalarni taqdim etishadi. Yana bir bor berishimiz mumkin. Bugun biz tadbirimizga, Navro'z bayramimizga, ochilish marosimlarimizga chiroyli xizmatlar ko'rsatib, bolalar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Omad tandirlar. Malika pa assalomu alaykum. Sizni ko'rganman, juda xursandman, yaxshimisiz, charchamang. Nima qilasiz bu yerda? Men mana hozir qarab niyat qilyapman. Qizlarim bor, xudo xolsa o'g'lim bor, kelin olaman, qiz uzataman. O'shanda shunaqa chiroyli kiyimlar kiyishadi, xudo xolasa. Bu ko'rinishidan juda qimmat bahoga o'xshaydi, shahzoda bilaman. Endi ana juda nozik deb. Yoqdimi sizga? Yoqdi menga. Lekin shahzodani
doğru dediler nazik. Cüdeyim, kıymetten buluşmak olun. Lekin insaf gerçiliğe bar bu kızlık. Da halese hemen uzun çöntüye muaz kılıp. Çırağıyla kılıp hemen gönlünü alıp. Yakışlar sılık verelim. Ya albet uzun eskip ki yankı verirse gerek olur mu? Da halese. Siz geldi svet ölçüp aldı mı? Ken yandı ko. Ken yandı. Naborot, ben ki gendi svet yok idi. Ha, ki gendi svet yandı. Svet yandı. Ha, sizi gördüm ki gendi svet ölçtü yandı. Vay, benim köpek geldi ölçtü ya de. Şuraya mı iştahınız mı sizden? Bugün fakat kızla ben zakıp dam halıyla da takrif kaldılar. Ha, dam hal işte. Samza pişirişti zora geldi, yediniz mi? Ya, indi. Ya, cüde, cüde şimdi. Endi yiyemiz hazır, endi yiyemiz ha. Kapalar. Sizle yoktu mu? Niye paslansın ya? Ben, ben, ben. Kızla gitmemiz. Toyumuz 10 yıllık, 20 yıllık yüge. Anaklılık, karab. Oy başka tek elim bu iskip biter geldi işte. Böyle duruşge çıkma gelmem var. Duruşge çıkma gelmem var. Lekin turmushga chiqqanlar 10 yillik 20 yillik qilib kelib ketsa ham bo'ladi. Shunaqa sharoitlar ham bor. Sog' bo'ling. Qarab tur, qara-qara borib ketamiz. Ice kamerasida hammasizda. Hammasizda. Qarab tur, rasmga ketamiz. Bitta bitta olaylik, atom hasiga qarashib ko'rmayman. Onda video olmaymi? Çeki çeki boron bahar Shahzoda Muhammedov bugun ajoyib salon ochilish qilyapti ekan. Hattoki mana qarsillo somsalarni masjidga chaqirib, mana uzishi qani qani. Voy, buni kadrda anaqasi ko'rinmaydi-da, mazasi qarsillama ekan mazasi. Qarsillama somsa. İyi mana bu yoqda sumalak. Mana Shahzodani o'zi. Keling bu yoqqa keling. Shahzoda bu sumalakni ham siz tashkil qildingizmi? Nima, xalqqami yo o'zingiz ishchilaringizgami? Niyat qilmayapsiz, ish qilibsiz mana ekanlab, odatda niyat qilishadi bu yoq. Bu nima? Hammasi sizning ishxonangizda ishlashadimi? Yo mahallami? Azginasi mahalla ham bor, qolgani xodimlarim. Dizayner shogirdlarim. Ham salon ochilishi, ham bayram ekanda Navro'z bayrami. Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi bayram bilan chet yig'ilgan barcha mehmonlarimizdan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Muborak bo'lsin. Barcha gullar ichra tanho malak salom. Lola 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 gullar ichra sen yagonam. Başka günler bir gana Lala, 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 lala Dünya
Son balgıda uçraştı kukdagi oyu yıldızlarning duoğida tamdını bahor Sahlo bravo nima 10 yillik qilmoqchimisizlar assalomu alaykum 10 yillik qilmoqchimisizlar hozir moda de kanishi shunaqamiga bilishingizni Ha, 20 yillik yaxshimisiz? Xudo xolasa. Boramiz konsertga. Nima bo'ldi? Bo'ldi, qayt kirmayman. Ikkinchi marta kirdim yana svet o'chdi, ketdim. Ha, bu uchinchi so'z. Siz uchun emas bu meningcha, o'zi shunaqa texnik muammo aslida. Hamma narsa bir vaqtda o'zi ishlayapti shekilli konsertga. Zato sizda svet bor. Sizda svet o'chmaydi-ku, aka. Ketdik kolleksiyani ko'rib chiqamiz. Ketdik qani. Balkim yoqib qolsa 10 yillik qilib olasizlarmi, akam bilan? Million jamoasini yaqinda 10 yilligi inshaalloh xudo xolasa mana shu olamga mana shu sahnaga qo'yganimizga shu jamoa bo'lib million bo'lishimizga 10 yil ham bo'lib qopti bir pasta. Nu endi men ancha bo'ldi chiqib ketganimga bu jamoada. Endi xudo xolasa inshaalloh mana shu 10 yillik konsertini tomosha qilamiz, ko'ramiz. Sizni bundan buyon tirichiligingiz nima endi? Faqat salomchi rahlomisiz endi? Bizni bravoda. Xo'jayin boqsin. Ha, xo'jayin boqadi. Ijod qilmaysizmi? Yo, ijod qilamiz. Endi hammam bor. Erkaklarimizga Alloh baraka bersin. Ana undan keyin ortgani biz sizga yoqda, bu yoqda. Ha, salom. Albatta. Men o'zim ham shunaqa biznesim bor. Bravo Wedding Home 5 viloyatda filiallarimiz bor. Shu kuzni men chaqirmagan suratda. Qayoqqa? Bravo Wedding. Endi-da, sekin xudo xolasa, sekin. Hech bo'lmasa hech qatdan qolmaydilar, o'sha yerdan qolsinlar, hech bo'lmasa manikini. Sizikidan qolmasa. Bol-bol. Chaqiramiz biz ham xudo xolasa inshaalloh. Rahmat. Salomat bo'ling. Hey, svet yo'q. Shahzoda Muhammedovaning salonida svet. Texnik muammolargami bilmayman yoki Shahlo Bravo kelganigami. Svet yo'q. 4-chi marta o'tish uchun. Yo, lekin bo'lmaydi.
zo'r bo'ladi. Mana shu yerda chiqib, da. Bu yerda tashlab kelib. Da. Ne? Mana bu qopda masalan, yaqin Novayskiy ham borib keldi, ish bilan, xizmat bilan borib. Shunaqa ko'p salonlar, shunaqa chiroyli san'atkor. Salon poligiz chiroyli masalan, sabr pishiradi. Da, poligiz masalan, boshla ham bo'ldi shunaqa, irmizi ham masalan. Nimada ham bo'lsa shunaqa filial viloyat. Lekin hamma gap bo'ladi, senga gap bo'ladi. Toshkentdan ham bayram bilan tabriklaymiz. Hamisha bahor bo'lib ochilib yuringlar ayollarimiz ayniqsa. Endi ozgina milliy qo'shiqlarni eslab qo'yildi dedim. Opalarimiz tarafdan marhamat sizlar uchun. Yeah.